chunki men u shoudan butunlay noroziman, yana aytaman. Men istalgan platformada, istalgan shaklda men javob berishga, gaplashishga xohlagan joyda men tayyorman. Qaysi gaplar ma'qul kelmadi? Umumiy fikrlar bor, anday bundaydir, bundoq bundoqdir. Hozir aytsak bo'ladimi? Albatta. Kinolaringizda komment o'chirilgan. Atkilichon qilingan. Keling, to'xtang. To'xtang, bizga ko'ptalarni ham gapiga quloq solinglar. Men endi turib gapiraman, menga qaranglar. Bitta narsani ortiqcha bu yerda gapirgani yo'q. To'g'risi aytsam, Amirxon, men bu bilan diskussiya bo'lganini ko'rmadim. Birinchi mana shuni gapir, O'zbekiston iqtisodiga hissangizni qo'sha olmaysizmi? Kerak emas ortiqcha gaplar. Umuman kerak. Rahmat sizga, fikringiz hozir kerak emas.